Nexia 2 avtomobili sotiladi. 2014 yıl ishlab chiqarilgan, 60 milyon so'm aytilyapti narxi. 1.6 motor, konditsioner, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan. Yemarolar qilinmagan. Charm ho balon qo'yilgan. Holati yursa bo'ladi, hali rabochi lekin. Uzoq razvali qochganga o'xshaydi mashinani. Biri 6 motor. Saloni super. Zamish qilingan manavi, chiqol taqilgan. Lasetti bar o'rnatilgan. Xo'p. Chiqollari. Xo'p, mana magnitofon. Boshqacha qo'yilgan. Rul, ma'lum rul. Tablo ham mana chiroyli qilingan, 173 000 km yurgan probegi. Mejigar ishlaydimi yo'qmi? Ishlaydi, mejigar tutib bor. Mali bugun. Start. Mali bu richak. Start zamok, ya'ni stop start qo'yilgan. Shunka bo'lgani? Shunka. Shunka bo'lmagan. Kraskalar qayerga? Yo'qmi kraska? Oldida kraskasi bor. Savdo bo'ldimi, savdo? Ish bitamiz. 60 aytilyapti. Savdosi necha bo'ldi? Bo'lgan yo'q-a? Variant bo'ladimi? Faqat naqdmi? Nomeringiz nechchi? Telefon nomer. 97lik. 536. 536. 43 45. 43 45.